Maza qilaman-u. Ya obunachilar-yu. Salom do'stlar, sizlar bilan Shomon degan va bilgan Rematich bobo do'stlar. Bugun biza ishga kiruvdik, o'shanga endi natijani ko'ramiz. Bugun manimcha bugundan ishga olsa kerak. Qanamosi ketdik. Qanaqa ish desanglar, qamoqxonaga. Mayli, oynasi to'kilib tushibdi, mayli. To'xtab turinglar do'stlar, mana shu uyga kirib chiqay. Ozgincha yotib dam olmasam bo'lmaydi, chunki menga 13:00 dedi. Mayli. Maza uxlaman-u. Uxlaganim ham yo'q, просто yotib oldim. Mayli, ketdik do'stlar. Xo'p, ishga olarmikan mani? Assalomu alaykum, bratan, yaxshimisiz? Ha, rahmat. O'zingizchi? Men ish bo'yicha keluvdim. Ha, bo'ldi, kirib ishlayvering, xo'pmi? Xo'p, nima qilayman? Короче, siz birinchi etajdagi va mashinadagi odamlarga qarab turasiz. Xo'p bo'ladi, давай. Ha, unda chiqib ko'ring, mana chiqib ko'ring. Bo'ldi, bratan. Qarang, nima qilar ekanman man. Yexe, manimcha bu qamoqxonaga shum bo'lsa kerak, yana bilmadim. Hali olib qo'yaveramiz. Xo'p, o рычаг. Qani o'zi tanishib chiqaylik. Qanaqa joylar ekan? Ajoyib joylar ekan bor. Kechqurun bilan ishlasam kerak manimcha. Xo'p, manimcha cho'ta odamlar yo'q. Choy qo'yishdi, akkuratniy qilib. Ehe, kallalarni ko'pligini, mana bitta kalla bor ekan. Xo'p, mana bu qanaqa joy? Mana oddiy joy ekan mana bu. Qani, mana bu ochib ko'r. Astag'firulloh. Qattiq qo'yamiz, tushmay qoldim. Aka, bo'ldi, davay ketdi endi. Tepada o'tiramiz. Odam kelib qolar balkim. Ye. Ye. Ay. Cho'zilib yuboramizmi? Davay, cho'zilib yuboramiz. A few moments later. Ahmoq Rematich, tur o'rningdan. A, boss, nima bo'pti? Nima muammo? Seni o'rning Seni o'rningga biz hamma yoqqa zombi qo'yib chiqdik. Qo'yib chiqmadik, tutib keldik. Sen endi qara shularga. Bo'ldi, брат. Xo'p, bo'ldi. Xo'p. Eshikni ochib oling, cho'ta ocholmayapsiz. Boring, chiqing. Boring, boring. Ye, uzr, uzr. Boring, boring. Chiqasizmi? Yo'q, bugun men sen bilan qolaman. Bo'ldi, давай. Ah, mayli, mana shularga qarab turay. Ishlaring yaxshimi, Remat? Ha, rahmat, o'zingchi. Ha. Pastlarni ko'rib chiqdingmi? Ha, aytgan pastdagi bitta xonaga yomon g'ashim keldi. Ha, azoblash olasizmi? Ha. Mayli, u toshdan qurilgan. Ha, mayli, rahmat. Ay. Bor dam olavering, ne, bratan, nima o'zi qiynab. Yo'q, u sen bilan qolaman. Bo'ldi, давай. Hop. Biz nima qilishimiz kerak? Biz past to'g'irlab chiqishimiz kerak. Hop, bu yoqda hech kim yo'q. Bu yoqda ham hech kim yo'q. U aniq nima g'alati joy. Voy. Yomon. Bo'ldi. Agar tushilib bitta chiqib ketsa nima bo'ladi? Bizani vayron qilib nima deyapsan? Ha, yo'q-a. Mayli unda. Voy, kiring, voy, kiring. Bratan, bir oyga necha pul to'laysizlar menga? Bir oyga bir kunga 64 tadan-da. Izumrud, olmos deganda. Izumrud. Ha, bo'ldi, rahmat. Mayli, endi mana shularga qarab turamiz. Voy. Mana jitlisi yo'q qoldi. Ha, bratan, yaxshimisiz? Vaqt tushib qoldi joyga. Nima ishing bor sani? Boshingga qut. Uyalmaysizmi, aka? To'qishga. Jamoat joyida ana. Bir dunyo bor. Shuni qarang, qarang. Ha, yaxshi. Mashinaga qarab tursang bo'ldi. G'alati emasmi? Ey, qanaqa turibsiz? Yo'q, siz turing, yo'q, man turing. Siz dam oling, boring. Chiqing. Mayli, bo'pti. Pul yig'a oling. Bo'pti. Mayli, ertalab ham bo'lib qolar manimcha. Ha, ertalab ham tushib qolibdi. Davay, endi uyimizga chiqib ketaylik. Mayli, sen borur. Men o'zim eplayman. Bo'ldi, davay. Qoch turing. Chakki to'g'ri qilish kerak-da endi. E, birasan, assalomu alaykum. Endi uyga borib uxlayman, ey do'stlar. Ancha charchab ham ketdim. Ertaga uyga kelib qolish, uyga kelsam berib qolishsa kerak manimcha. A few moments later. Voy, bo'ldi. Mazza uxlayman borib. Mazza uxlamay. Qani boraylikchi ishxonaga, nimadir gap bo'lib qolar. Xo'p, tak. Biza ishga borishimiz kerak edi. Borib olaylikchi, qani nimalar bo'layotgan ekan boya. Qaytib ketdim, mayli. Zombilar yo'qmi? Yo, bro, qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Kunlik ish maoshi shunda anaqada, demaydi, sandiqda. Bo'ldi, rahmat, qani. O, aytilganicha bor ekan, mayli. Mayli, endi kechqurun kelarsan. Xo'p, bo'pti unda, bratan. Bo'pti, xo'p. Mayli do'stlar, mana oylikni ham oldik. Endi mayli do'stlar, endi keyingi qismgacha ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar do'stlar. Keyingi qism xudo xolisa 10 ta like bo'lsa, mayli 100 ta obunachi bo'laylik. Keyingi video, keyingi qism 100 ta obunachi bo'lganimizdan keyin bo'ladi. Qani bo'lsa ketdik do'stlar, tezroq bo'laylik. 100 ta obunachi, sizlar ham bizani qo'llab-quvvatlab yuboringlar. Qani bo'lsa bo'pti. Xayr, salomat bo'linglar.